Alhamdulillah, Xudoga shukur. Ancha aqibom sabuk shud. Ana hozir ham saram yaxti sardodagi barin va yo'g'un буд. Сардодаги барин шудаштааст. Рӯямам як свежесть чувств кадаштем. Рӯятон ба косметолога ҳиҷома кардем, вай нашудми? Дард накардми? Як хело метарсадda, og'riydi, полный yuzimga hijom лезвие urasizmi deydida. Ha, гард куид. Ha, yurak. Va не, дард хай бошад ҳам, вай неку, худатонро хушрӯйтон барои bir nimadan voz kechishingiz Go'zallik kerakda. qurbonlikni talab qiladigan. Rost xohish mekунедmi, o'zgarishni unga tayyor bo'lish kerak. Ha, обезболивающий krem qildimku. Ha, va oxirash bomda man babay shud meltar ma'lum shud. Ha, уже vaqtasi va shunda як soat kutishdi. Yax который yaxam tushunti vazbin shuda sezmadim axir og'riqlarini. Unaqa ham og'ir og'riq ham unaqa og'riq emas, chidamli og'riq, jiz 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 jiz. Sabuk shu deydimi? Ha, xudoga shukur, alhamdulillah. Hijama bu kay biyom? Ин ҳафта мебед, яъне имрӯз шанбе бошад, бо ин ҳафта мебед. Баъд гиҷома мемонед?